Barchaga assalomu alaykum. Ijtimoiy tarmoqlarda bir video izoh tarqaldi. Ushbu video izohda endilikda velosipedni mast holda boshqarish jarimaga sabab bo'ladi degan izohlar keltirilgan. Endi mast holatda velosiped boshqarganlar ham jarimaga tortiladi. Eslatib o'tamiz, velosipedni mast holda boshqarish bo'yicha jarima avvaldan mavjud. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 138-moddasiga ko'ra, velosipedni, mopedni mast holda boshqarib yo'l harakati qoidalarini buzish haydovchiga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 3 barobar miqdorida jarima qo'llanilishiga sabab bo'ladi. Bu yangilik emas, ushbu tartib oldindan mavjud. Shuningdek, videoda yana qo'shimcha tarzda agarda haydovchi mastlik holati bo'yicha tekshiruvdan o'tishdan bo'yin tovlaydigan bo'lsa, unga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 15 barobar miqdorida, ya'ni hozirgi kunda 5 million 100 ming so'm miqdorida jarima qo'llanilishi mumkinligi, shuningdek transport vositasini boshqarish huquqidan 1 yil 6 oydan 3 yilgacha muddatga mahrum qilinishi, agarda haydovchilik huquqi bo'lmagan shaxs xuddi shunday huquqbuzarlik sodir etsa, ya'ni ham haydovchilik huquqi yo'q, hamda mastlik holati bo'yicha tekshiruvdan o'tishdan bo'yin tovlaydigan bo'lsa, unga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 30 barobar miqdorida hozirgi kunda 10 million 200 ming so'm miqdorida jarima qo'llanilishi yoki 15 sutkagacha ma'muriy qamoq jazosi qo'llanilishi mumkinligi aytilgan. Ushbu jarima yoki jazo velosipedchiga taalluqli emas. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 136-moddasida keltirib o'tilgan tartib hamda talablar velosipedchiga taalluqli emas. Ijtimoiy tarmoqda tarqalgan videoda ma'lumotlar aniq, batafsil, ketma-ket tushuntirilmaganligi bois ushbu ma'lumotlar chalg'ituvchi ma'lumot sifatida tarqaldi. Barcha kontent yaratuvchilar, turli xil ma'lumotlarga, tartiblarga izoh beruvchi blogerlar, jurnalistlardan har bir izohlayotgan ma'lumotlariga aniqlik kiritishlarini asoslantirib tarqatishlarini so'rab qolamiz.